Assalomu alaykum, Uzmaster kanalining hurmatli obunachilari. Toshkent viloyati Nurafshon shahrida o'sha mashhur Alisher akamiz fermasidamiz. Свежий partiya ona bola sigirlar kelgan. Xudo xohlasa, akalar, kelaverasizlar. Narxlari arzon. Tavsiya qilib qolaman. 2026 yilda 5 avgust sanasida, bugun hafta kuniga chorshanba. Videoni oxirigacha ko'ring, ma'qul kelsa, savdo qilaverasizlar. Akam ham to'g'ri kelyapti ekan. Mana shu akam, xudo xohlasa, bitta ikkita sigir olib ketadi Rossiyadan. Aka, assalomu alaykum sizga. Charchamayapsiz, yaxshi kelib oldingizmi? Mana shu akani duosi qabul. Hali uyga yetib bormabdi, akalar, musofir, haqiqiy musofir. Voy, terib qo'yibdiyu Alisher aka. Ey, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jamolda, yaxshimisiz? Qizimiz aka, Yaxshi kelib baldam qoldingizmi? baquvvat. Yo, Nima bugun gaplar, borib bugun qattiq Surxondaryoda mehmon bor. Mana shu Bir akamni- haftada qaytadi ekan. Mana shu akamga, xudo Yaxshi xohlasa- kelib qoldingizmi o'zingiz? Rahmat, rahmat, aka. Bugun O sifatlari доставка lar zo'r. ketyapti. Bu ketdi доставка. Gap yo'q, aka. O'zi Hoji akaga berdik 31 millionga erkak bolasi bilan. Charchamasmi? Alaykum assalom, aka. Bitta chiroyli narxlar qilib beramiz. Zo'rini qilib beramiz. Bugun portlatishga Bu bo'ladi. bugun Nurafshonga вызов. Вызов yomoni Nega bo'ladi. deng? Tug'ilgan kuningizda. Tug'ilgan kunim bugun. O'zi Gap. bugun 5 Mana qarang, ham qonida, ham yonida. Mana Bolasini qarang, o'zi polon pul. bolasi semental. Endi semental Mayli, demaylik. shu lekin Oddiy 2,5 bo'lsa- oy ichida bor. Aka, bitta yaxshi qo'yni narxini berib yuborasiz. Xudo xohlasa beramiz. Bolasini, aka, отдельно. Bo'ldi, xudo xohlasa. Qani, Birinchisidan boshlab, bismillah, birinchisidan boshlaymiz. yondiramiz. Akam shoshib ketyapti sigir olishga. Men Zo'rida. video davomida ko'ring. Narx navolarni tushunasiz o'shanda deyapman, qarang. Qani, olib chiqaveramiz. Oqiljon, hormang. Ha, rahmat sizga. Bugun qattiq bo'ladi lekin savdo. Xonadon bop sigirlarda, aka, mazza qiladi. Qarang, mollarni Mom qarang. Aka, voy, voy. 25 taligi bor bitta. Dahshat u. Dahshat. Olib chiqing. Asadbek, Bugun ikkita ikki boshligimiz bor, O'rtataylik. uch boshligimiz Jamolda. Ikki boshli. Ha. Mana qarang, mana. Mana. Jamolda ikkinchi qoringa boqma yo'q. Vahima pahima yo'q. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Bu yoqdan oling. Suti nechta buni, aka? 12 ta 10 taga olaversin. 8 taga bering yana. 8 taga 24 million. Sindirishga bo'lsa, aka. Sindirishga bo'lsa 24 million. Bu oldin chiqqanmi, yo'qmi YouTube'da? O'tgan safar chiqqan bitta aka, Buxorolik aka закрепить tashlab qoldirib qo'ydi. Lekin o'sha 22 kuchida- qo'yib yuboring shuni. Yo'q, 22 emas, 23 qo'yaylik. Akam, qarang, qish ko'rsinlar. 25 millionga sotilgan Jamolda. 22 ga urib yuboramiz mana shuni. 23,5 millionga sotilgan Jamolda. Unaqa demanglar endi, ey. Bolasi urg'ochida. Urg'ochi. Bugun Gap sindirishga, eshiting, bunday gap 23 million. Доставка bor, kami Доставка bor. bor, kami bor. Bo'ladi, aka. 23 millionga ona bolasi kir. Ha, 23 Bolasi millionga. 10, onasi 13. Misolda. Jamolni 23 Balki millionga. 8 ga 15 dir. 23 millionga kim buni hozir? Xullaski 23 million. Jamolni E, buni bolasi bor, ha? bola Voy, aytib qo'y. ey, Jamoldan. Ha, qarang. Alisher akani bugun настроение sini ko'tarib turib, narxlar tushirib olamiz. Bugun tug'ilgan kuningizmi, aka? Tug'ilgan kunim, настроение har doim zo'r. Menda Постоянно, hech qachon voy bunaqa qilmaganmiz. Unaqa bo'lmagan, ha? Yo'q. Постоянно, hamisha bahor. Hamisha bahor. Ketdi mana. Bolasi buqachasida. Bolasi buqachasi. Mana. Buni ham 23 qo'yaveradi. Farqi Ya, yo'q. endi o'ldirmang endi. Fazaldan Jamoldan chiqmayapsiz. bolasi buqacha. Akam, yo'q, Boring qarab 26 million Jamoldan. Nechta? Bolasi buqacha Sakkizta 26 sutga. million. 8 ta sutga olaversin. Ikkinchi qoringa. 25 qo'yak, aka, shuni, ha? Bo'ldi 25 million. To'g'ri kelgan To'g'ri, kami. 25 million kami bor. 24,5 kami Ya, bor. otangiz yaram. Hayda. 24 bo'lsa, nima Bo'ldi bo'lsa? 24 bo'lsa 24 hayda. Qarang, bola buqacha. Bolasi 24 buqacha 24 million. Savdosi bor. Savdosi Доставка bor. ichida. Endi sigirni qarang. Mana Aka, qarang. bir dona olib qolsa ham Xorazmga jo'natasizmi? Ya, jo'natdik o'sha kuni. Bitta bo'lsa Voy, ham 22 millionga baraka bo'ldi. bo'ladi. Oqiljon, olib kiravering. 24 million kam bor. 24 million kami bor. Bolasi buqacha. Mana qarang. Aka, narxlarga qarang. Bugun tentak bo'lyapti, yo'qmi, yo'q? E, bugun вызов da desak aytmoqchi. Ey, вызов deyapman. Biz любой tomoniga uraveramiz. Hamma yoqqa. Ha, hammaga. Hammaga, mana qarang. Bola buqachami? Yo'q, urg'ochi. Urg'ochi. Qarang Jamolni. Buqacha deb bo'lib ketdi katta. Endi bolani ham qarang. Lekin onasi zo'r ekan. Hamma tomoni zo'r. Bu ham vahima emas, 25 million. Ona bilan bir xil bo'lsa. Xo'p, 24 million. Ha, 24 ha? Bo'ldi 24 million. Voy. Buni 23 million. E, on qarang. Jamolni Ha. 23 million. O'ldirishga ular. O'ldirishga bo'ladi bugun. Bo'ladi, aka. Ey, 23 million. Voy, gap kabi. Kami ham bor. Tilingizni topib savdolashsa o'tib berasiz. Voy, ash qatorda endi borib tekis ketadi 23 milliondan. Gap yo'q, gap. Ketdi, ketdi, akalar, bugun narxlar o'lyapti-yu. Ey, E, Jamoldan siz mani lekin hozir, aka, buzoq anaqa qilaman olsangiz deb o'ylaysiz, nima deydi? Menga qarang, bozorga chiqib buzoq olaman desa ham 9-10 million. Jamoldan sal oldin bebolani ham 19-20 ga sotib. Buni o'zi 23 million. Bu o'zi ona, bu ona bola, o'zi emas. E, gapi. Ha, ona. Ona bola. E, gapi. Bu ham 24 million, chiqmasdan. E, ana. Nima bo'lyapti? Ya ketdi, bugun aytdimmi, bugun to'lagan kun mazza qilib olgan odam. Uchinchi qoringa bo'y vastlarni qarang, jonivor. Buni Bo'yi baland, 35 dan haqiqatdan. baland. 24 million. Bolani qizg'anishini qarang. Kichkina buzoqcha. Buni qarang. 23 mi? 24. Ana qarang. Boring, 23, bu ham ketdi. E, voy onasi. Sindirishga qilamiz Ishqilib, buni. Molni ishqilib Adashib ketmayapmiz, ma'qul. Ha, pulga olib kelyapsizlarmi? Списка ga qarab turib ishqinglar, lekin erta 23 million. E, sindirib yuboradilar. E. I, on qarang, mo'ytib bittasi tushkiryapti. Jamolni 24 deymi, 23 deymi? 22 yarim. Endi biratala bunaqa tep, ey. Yonboshlab ber. Yo, tep tashladingiz. Ega. O'zim tushirsam yana bugundagi bunaqa qilaylik, bolalar olib chiqasiz, narxini aytaverasiz. To'g'ri. O'tirib qo'yamiz. Narxni bilsam aka, kash. Ha, buni bolasi ana onasidan qoldi. Voy joningiz. Jamolni birinchi qorin. Ana buni. Bo'lsa qarang. ikki kurak. Lekin Bolani qarang. bolasini oldiga sekin to'xtab olgan qarang. Sekin to'xtagan. E, bu ham bolam deydi. Bu ham shu 24. Ha, bopladingiz. Birinchi qorin. Ya bu 28. Endi baland bo'lib ketdi aka. Ya endi Lekin Jamol. borib dorga chiqib turib, dordan shunday sakrab yubordingiz bu. Va Jamoliddin. Hayır. O'zini ham qarang. 27 qo'yib yuboring. Birinchi qoringa Bo'ldi, 27. hech kimda yo'q narxlar bo'lsin bugun. Bo'ldi, 27 bo'lsa Lekin 27. vizit yomon qattiq ketyapti. Vizit yomon qattiq. Dahshat Endi ketyapti. bunaqada Jamoliddin Ha. mayli bunday qarang. Olishga qarabda. Bolani ham qarang. Bolani o'zi Agar mana o'nlik. hozir to'rtta sigir chiqarib bo'ldik, bu beshinchisi ekan. Beshinchisi. Beshtasini bir joyda Alisherjon haydang desa 23 dan ketaveradi bu ham. Bir joyda. Bo'ldi. Quyuq suyug'iga. Ha, bopladingiz. O'ziga 27. O'ziga O'ziga. 27. Beshta sigir bir joyda O'ziga 23 dan. 27 yarim qilaylik. Endi unadi menga aka. 28 endi menga qarang. Menga qarang aka. Beshtasi bir joyda 23 dan bo'ladi. Ana Bo'ldi, 27 bo'lsa 27. o'ziga 27 akalar. O'ziga Mana. 27. Mana shu quyuq suyug'iga mana shu beshta sigir bo'lsa 23 dan. Kami ham bor. Ha? Kami ham bor, ye, kami Kami bo'ladi. bor, bo'ldi. Qachon meni aytganimga olgansiz? Xo'p, aka, mana molni qarang endi. Jamolni Hammasi mollar. 13 ta suti bor, 12 taga beramiz. Tanaqa. Ha. Sigir tanaqa. Sini законный, hamma tomoni zo'r, sinalgan, qo'ldan o'tgan. 29 million. Endi nima unaqa baland bo'lib ketdi bu? Bolasi urg'ochi bo'lsa buni. Bolasi suti borda buni Jamolni Ha, suti ko'p, yaxshigina suti ko'pda. Bora, 28 million bo'ldi. 7,5 qilib qo'ying aka. Ya 7,5 o'xshamay qoladi Jamol. O'xshaydi, o'xshaydi aka. Bo'ldi, 7,5 bo'lsa 7,5. Ammo lekin siz ham olayotgan joyda ba pulga beradi aka. Pulga beradi-da. Borsangiz pulga mana beradi. Alisher aka, siz kelib qolibsiz demaydi. Ha, borsam pulga beradi. Ye, enasini. Yaxshi bildirib qo'ydim, ha? Yaxshi bildirib qo'ydi. Esingizda ham yo'q edi. Vahshiy esimda yo'q ekan. Hozir qarang. 27. 27,5 dahshatli sigir aka. Borsam pulga Dastlabki beradi. ham 1,5 million, 2 million bo'lyapti aka hozir. Mana qarang, bolani qarang. O, joning sog' bo'lgur. Jamol bir-biridan go'zallari chiqib kelaveradi. E, gap yo'q aka. Mana qarang. Umringizdan Buni ham baraka sindirishga toping. aytamiz. Ha? Sindirishga aytamiz. Sindirishga bo'lsin. 29. Ana na. Bunda Suyakli bola. yana 32, 33 qo'yyapti Jamoldan. Bitta kelishtirib qo'ying. Bo'ldi, 28 yarim. Ya yarim parim qilmang aka. Bo'ldi, 28 bo'ladimi? Bitta o'tib qo'ying yana. Ye, Oqiljon ham Jamoldan chetda. Sindirishga bo'ldi. Endi Oqiljon ham bunaqa zo'r biladi bo'lyapti. narxni. Molni qarang Jamoldan. Molni ровно ushlanglar. To'g'ri shu, to'g'ri shu, To'g'ri yonboshlab. turiblar, shu. Mana qarang, mol Yonboshlab. ko'rinsa qiyomat turibdi, ana qarang, molni qarang. Bolasini tortib tur. 28 mi? 28 million. 10 ta sutga. 12 ta 10 taga beramiz. Bolani ham hisobini oling. 30 qo'yyapti-da. Yana qarang. 30 31 qo'yyapti-ku Jamolni. 28. Bo'lsa 29 qilib beryapti. Bola 27 yarim bo'ldi. E, ana qo'l tashlang. Qo'l Kami tashlang. bor. Kami bor. Bo'ldi aka. Bolani Bolasi qarang, bor. 27 yarim kami bor. Tanag'i. Tinig'i. Gap. Kecha Saydola chiqargan sigirlar sotilib ketdimi? Ketdi. Qoladimi o'ding? Qolmadi mol. Tем более Saydola kelgan. Haydola. Yana qattiq olib boryapti shogird. Kilo bordi o'sha kuni bor. Shogirdga mana dedingiz, qoyil qolyapman lekin. Ana Shopir keldi. Shopir aka, sizga ikkita mol bor, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Bu Shogirxon, Shohruxxonni Shohruxxonni ustozi. Yo'q, shogird. Ha, shogirdim. Qo'yingchi, mana shigitni. E, shigitni Mana. deb oladi. Mana. Shvedni zo'r. Mana Shvedni go'zali bor. Shvedni go'zali. Shigit. To'g'ri. Jamolni bunday sigirdichi o'zingiz ham aytasiz. Aka, bitta gap aytaman. Men aytay mana shuni narxini. Ayting. Qani, arzon aytib qo'ysam, Endi yag'ini o'zingiz boblamang ko'tarib lekin. qo'yaverasiz. Shu 28 yarimdan 1 million o'tib berasiz. 30 million, 1 million kami bor. U onasini yemsin. 29 mi? 29. Bitta yetaklagin, buni Ko'rib qo'yaylik. sigirni ko'ring. Mana ko'ryapsizmi, aka? Shved. Mana uni qarang, mana uni. Musofir akamga aytyapti. Musofir aka. 29 ekan. 29. Men 28 dedim bularga. Yo'q, Jamoliddin o'xshamaydi. Nechi pulga haligi O'g'il bolaga o'xshamaydi. To'xtatib qo'ying, 28. Oqiljon, bir ko'raylik molni. Yo, hali men ham yaqin kelib qolibman. Yaqin kelib tushunib qolibman. Bilib qolsiz уже. Men aytdim, YouTube boshlamasdan oldin o'zingiz aytingchi, nechi pulga qo'yamiz dedingiz. 28 dedim. 29 kami bor. 1 millionga adashibman-da. 1 millionga bu ham ko'p adashib. Ya bitta to'g'ri turinglar, men To'g'ri uzoqroqdan turing. olay. Bugun cho'ta o'xshamayapti. Bitta ko'raylik, ey. O'n qarang. Yoniga Ko'ta suray, surib olib ko'tani o'n qarang. Ko'tani 30 santi, 30 santi. O ana, o ana bor ekansiz. Jamoliddin 29 million. Bo'ladi aka. Hamma yoqqa solishtirib keyin kelaversam, chiroyli pul so'kishingiz bo'ldi. ham mumkin-da, bilmadim. Jamoliddin 13 ta sut beryapti. Buni ham 10 taga beramiz. 29 29 bo'ladi kami bor. aka buni. Suti. Suti 12 ta. Aka 38 qo'yyapti buni. Qo'yyapti, o'zingiz ham sezyapsiz. Sizda 29 million kami bor. Bitta eteklaginda olib kirib qo'yma. Bitta eteklagin. Gap yo'q. Suti 10 taga. Suti 10 taga. Narxlar qarang aka. 3-chi bolasi Jamol. Mana shularga lekin semental urug' tashlab qo'ysa bor, yomon chiroyli bola beradi lekin bor. Ko'rganmanda shvedga gibrid dahshat bo'ladi. Suti bori shunaqa quyuq ekan, lekin bori Jamoldan. Haqiqatan quyuq. Shved semental shularga qo'y qo'yadi. Jamoldan buni tishlarini ham ochib ko'rsatamiz. Birinchi tug'ish. 29mi? 29. Aka. Mana qarang. Bolasi erkaklar. Bolasi erkakida. Yonbosh qo'yinglarchi. Mana siz bolani qarang. Bu ham 29mi? Birinchi yo'q, endi o'ldirmang endi. Necha pul bu aka? 33 million. Yo'q. O'ziga o'xshamayapsiz aka. Jamolda. Akam turib oradan esiga. Kelishdi, kelishdi. Zo'rida. 32,5 bo'ldi. Yo'q, yo'q. Bo'l 32 million bo'ldi. 31. Yo'q, unda o'xshamaydi Jamoldan. To'g'ri tushuning. Agar bor, men ham imkon qaradi. Ammo bolasi katta bo'lib qolibdi. Bolasi qo'y, bitta qo'ygan bolani tagiga. Qarang. Bu qancha bolasi? Qarang, videoni gapingiz. Mol yuklayotganda ana shuni emdirib chiqarib berasiz. Chiqarib beramiz. 3 kundan keyin ichini ketkazib qo'ysa nima bo'ladi? Sizda bo'lmaydi. O'zida bo'lsa kerak edi Jamol, endi bizda bo'lmaydi-ku, bunaqa oyday chiqarib yuborsak. Bu yoqqa yugur, keyin bu yoqqa yugur. Mana shunaqa emib turibdi-da akalar, mana dumini likillatib 100% sog'lom buzoq, ko'ryapsiz. Sog'lom buzoq. 3 kundan keyin ichini ketkazib qo'ysa kimda ayb bo'ladi? O'zida ayb bo'ladi. O'zida bo'ladi. O'zida bo'ladi. To'g'rimi? Ko'ryapsiz bolasini. Yo'q, men qarang. Hozir qorningiz ichingiz ketmagan, ha? Aytam qovunni olib keldingiz-da, issiq qovunni. Ovqat yeb, o'g'limni yeb qo'ydingiz, orqasidan suvdan sutni ham ichib yubordingiz. O'zingizdan ayb bo'ladi. Sotuvchida bo'lmaydi ayb, qovunchida. Chunki yeb qo'ygansiz o'zingiz. Ha, qarang. Buni ham issiqda sutini ichib qo'ymaydi. Jamolni birinchi qoringa 31 bo'ldi, ya nima bo'lsa. Yo'q, 32 million. Boring 31 bo'lsa 31 bopladingiz, boring. Ras qo'ymadingiz, qo'ymadingiz. Qo'ymadimi? Jek turar ekanda, obunachi. Jek turadi. Jekni o'zi urib bo'ldi. Shu yerda dahta aytganimda o'zi. Ha, qarang. Jamol chalg'itib qo'yaman, ha. Jamolni Bekorga ketdi shunchaga. Saydolaga ayt dedim-da, qayerda o'qigansizlar dedim-da. Qayerda? Qayerda o'qigansizlar? Bizni o'qish bormagansizlar. Anaqada yo'q. Yo'q. Yozilmagan. Jamolni Angus bolasi Tanag'idan. Tinig'idan. Endi bularni ham ja 30-28 qilib yubormang. Bunaqa bo'lmaydi. Endi sal yo'lida qilaylik Jamolni. Tushirib pastroq bo'ladi. Onasini sigirchilikni yig'ishtirib yuboradi. Yo'q, sigirchilikni Ya unaqa qilmang. Sizni bolaligimdan sigirchilik bo'lgan. Sizni xizmatingiz katta aka. Bola 100 yoshgacha sigirchilik bo'ladi. Iloyim aka. Ha, xalqqa foydasi yo'q. Xalqqa foydamiz tegsin. Necha pul aka? 33 million. Bolasi Angus. Bolasi Angus emas, shu buzoq. Mana shu qora buzoq. Endi bizni O'zbekistonda ana qora bo'lsa Angus. Jaydari buzoq qolmadi. Qolmadi? Sariq bo'lsa semental, qora bo'lsa Angus. Lekin Angusni damini beradigani buzoq. 32 million so'm bor. Urg'ochami? Urg'ochi. Urg'ochi. 3-bolasi 15 ta sutiga olaversin Jamoldan. Bitta kelishtirib qo'ying aka. 32 million yo'q, aytmadim. Oqiljon, siz ham ha turing. Bo'shashyapsiz. Ha, siz ham har harda hali mardbelingiz bor-ku, bo'ldi deb yuborasiz. Bo'ldi, 31 bo'lsa 31, qo'ymadingiz, qo'ymadingiz, 31 bo'lsa 31. Oqiljonning fe'li bor-da, ketdi deb yuboradigan fe'li bor. Bugun uyqu bo'lmaganda. Jamoldan u deymiz-ku, shuncha molni olib kelib taxlab ko'rsatish bo'lmaydi. Narxlar zo'r. Bu taxlash bola emas. Buni mehnati oson emas. To'g'ri aka, hech qanaqa narsa oson ish bo'lmaydi. Endi mana unisini qarang, mana unisini qarang Jamoldan. Jamoldan hazildan tashqari 15 ta suti bor. Buni ya? Ha. 15 ta sutga ishlayman deb turadi. Sutga ishlayman deb 15 ta suti bor. 15 ta suti. 3-bolasi. Sutini sotib deyapti, sutini sotib. Mayli, nima qilsa qilsin, lekin suti bunaqa qarang, figurani ham qarang mol. To'g'ri aka bu. Bu ham 33 million. 30. Yo, 30 Ana shu o'sha akam 32 olsa, million. ana shu akam olsa 30 ga berasiz. 31 million kami bor. Bo'ladimi? Bo'ladimi? Gapi yo'q. Доставка si ichida. 31 million kami bor. 31 akam, buni eslab qo'yinglar. 31. Mabodo aka 30 ga beradi sizga agar olsangiz. 12 tacha suti beradi. Endi 15 ta deyapti, 12 ta berib. Ya 12 taga olsin mayli, Jamoliddin. Yaxshi Endi ketyapti. 31 million zo'r narxda shu Aka sigirlarga zo'r, zo'r, Jamoliddin. O'ta zo'r. Mana sigirni go'zalini qarang chiqishini. Ya, gap yo'q. Ay jonivor. Uchinchi bolasi, erkak Qorabayir bolasi. Degan. Bolasi Buqacha bolasi. Buqacha. Jamoliddin buni unaqa emas, 30 emas bu. Ha, Tepa bu endi Jamoliddin bunday narsa. Balandmi bu? Yo pastmi? Yo'q, 33 million so'm. Iye. Ammo boshqacha ekan bu. Endi figurasi ham, to'ni ham, Shoxi ham bolasi ham juda chiroyli boshqachada, ekan. Chiroyli narsada. 32 ni, ha? Ya 32,5 bo'lsin. Iye, o'ziga o'xshang. Bo'ldi, 32,5 bo'ldi, ketdi. Iye, o'ziga o'xshang. To'g'ri kelganga 30. Bo'ldi, 32 bo'ldi. Bo'ladimi? Kam bor. Hayda. Kam bor. Kami bor. Mana uni olib tashlar aka, havoni dimlab qo'yyapti. Bu. Dimlab qo'yapti. O'sha havolar tashadi o'zi aka. Tashadi. Buni Erta, vaqti keyin kerak haftadan, emas. Bu keyin yerda haftadan olamiz. havo aylanmayapti, qarang. Keyin haftadan. Olib tashlayvering, buni foydasi. Jamoliddin bo'lsa qarang. 32 ga 32 million so'mga. Доставка sida kam bor. Доставка si kami bor. Yaxshi. Bugun 40 millionga sigir bormi, yo'qmi aka? Bor. Bir dona. 40 millionlik sal sigir olaman teparoq. Deganlarga Ha. Tavsiya qilamiz. 39 Ya bo'lsa ham erkak bo'lmaydi. dedik. Ya, yo'q. Men qarang, 39 bo'lsa ham bo'lmaydi-da, bizga 40 lik sigir kerak. Bitta, 42. bir dona, bir dona. Bir dona. Bolasi buqacha Ha. dahshatidan Jamoliddin. 15 ta suti bor. Ko'tar bolasini. 15 ta sutga bolasi buqacha. Narxi 33 million. Yo'q, unaqa emas, sal yo'lida. Kamroq aytayin, kamroq. 34 million. Yo'q, aka. Bo'ldi, 33 million siz Ha, aytdingiz. yo'q, hazillashdim men. 32 million so'm. Yo'q, bo'lmaydi, aka. Kelishtirib ayting aka. Bo'ldi, 32,5. 30 qilamiz mana shuni. 30. 30 nima Yo'q, bo'lsa unda o'xshamaydi Jamoliddin. Kim olsa ham maza qilsin. Bo'ldi, bunday qilaylik, 31 qilaylik. Har harda trendga ham chiqib Yo'q, turibdi. trenddamiz o'zi. Gap eshitib 31 qilaylik. Oqiljon. Yo, u Oqiljon, bugun Oqiljon. bori haqiqatdan ham dabdala qildi Jamoliddin. Hamma 30 ga berasizmi? 31. Sindirishchi bo'lsin. Yo, siz o'zingiz Vizib bo'lsin. otgandek qilib. Vizib 31 bo'ldi, xo'p deng. Vizib bo'lmayapti. Ey! 31 bo'ldi. Bo'ldi. Kami bor. Kami bor. Bo'ldi. 15 tasiga. Bu sigirlar aka 33, 34 lik sigirda misol. Hozir Alisher aka ko'ngil bo'lmayapti, ko'ngil a? 31 bilan Jamoliddin 30 ham qo'yiraveradi hozir. Ya, 31 bilan Bir jahli kami bor. chiqmasin Alisher aka. Enchi suti ham, mahsuloti ham bor, o'zi ham yaxshida Jamoliddin. Bo'ldi. Ha. Oqiljon ham lekin Mashinani mehnat olib chiqlaring, yeydigan bunday bolalardan bedordan bola. Mana bu qarang aka, 3 boshla, 3 boshli bu yerda. Ham qonida. Jamoliddin. Buni men o'zim tekshirtirmaganman. Aha. Buni egasini aytganini aytyapman. Hozir Bolasi sizga ham, oluvchiga ham yolg'onchi bo'lib Bolasi ham bir 6 oylik bo'lib qolganda. Ha, bolasi yo'q, 6 oy bo'lmagan, hali nima deyapsiz? Yemadigan hali, mol. Qo'ylar qarang aka. Vosh, katta bo'lib ketyapti. Qayda? Buni qarang. 5-6 oylik endi. Hali emar ekan lekin. Jamoliddin. Va o'sha uzoqroq qo'ying yo'qmi? Bu ikkinchi bolasi. Aha, Xonada bo'lsa uchinchi. Agar emdiringchi? Emdir. Onasiga yetib olyapti. Ya, onasiga yetib oladi, o'zi ham zo'r, onasi ham. Lekin aka bitta aytasiz, mana shu bor talash bo'ladi, ishoning. Bo'ldi, 33 million Jamoliddin. Mana yoniga qo'ying Oqiljon. Alisher aka. Lekin bor ayrim sigirlar o'ta arzon aytib yuborasiz, qandaydir borisiz. 33 million yomon 33 mingga aytdim. biri beradimi aka shunaqa? Beradimi shunaqa? Ha, sizda Bu bormi? ajrimga ham hisobi bor Turishni Jamoliddin. qarang. Tegmang, tegmang. Baraka topib ko'r, nima qilasiz? Fonni U buzdingiz. 14 millionga qancha bo'lyapti Jamoliddin? Aka, jek uradi olgan odam. Olgan odam ham zo'r bo'ladi. Suti nechta ekan hozir buni suti? Yoniga olib Jamoliddin qo'ying. 10 ta 8 taga olsin. Molni, ha, bu tarafidan o'tgan, Bu baraka yoqdan topib ko'r. o'tkazib qo'y, sher, bu yoqdan. Ha, bu yoqdan o'tgan. Ha, buyoqqa tort. Buni qarang. Bolani qarang. Yaqinroq oling bolani. Dahshatli. Emmaydi ekan bu hali. O'zi bu yellar Sutga to'yib bo'lgani bu. Bora to'yib oldi ham. Alisher aka 32 qiling, ana shu vahshiy talash bo'ladi. Foyda berib oladi bir-biriga, ishonib oling. Ya Jamoliddin bizni ham o'ylang. 33mi? Boring 32,5 qilaylik. Bo'ladi aka. Bo'ladi. Bunaqa Endi yaqin asal bo'lmaydi. Savdosi bor. Endi biz ham to'g'ri tushundik. To'ppa to'g'ri Man ham tushunib. olganman-da. Aka, Buni qonini chiqarib yezaverganingizda biz ham Ash, qo'yib qo'yavering, bo'ldi. Qo'yib yuboring, qo'yib yuboring. Qo'yib qo'yib qo'yib. Qo'yib yuboring. Mana qarang, aka, 32,5 ga qaytdan olasiz bunaqa. Bu Jamol, bolasi ham mana buzoqni 15 qarang-da millionlik siz. bo'lgan o'sha payt. Mana Tegmang, qarang, tegmang, tegmang. Mana qarang. Melini Mana qarang qarang, aka, buzoqni. bunaqa narx yo'qda chiqadi. 32,5 mi? Bo'ldi, 32,5. Yo 42,5 mi? Yo 42,5 yo'q, qo'ysangizchi. 32,5. 32,5. Dahshat, dahshat. Mana buzoq ham 15 million yo'q bo'libdi aka yaqin. Jamolni 15 ga endi 15 ga 18. Ha? Bo'ldi, olib kiring, Oqiljon. 15 ga 17,5 bor. Ha, 32,5. 32 to'g'ri qilib qo'ygan shuni. Yo, Jamolni endi savdosi bor. Xo'p, deyim, buyog'ini доставка si bor, yo'l yurug'i bor. To'g'ri. 8 Mana shu bor. Sigirlar qarang, Xorazmga ketib qolsa bor, 3,5 4 million уже minusda. Настроения lar tushib o'tirgan bo'lasiz, bu o'sha ketib qolsa. Yo'q, настроение Yo'q, ne yo'l tushadi? kiradi, yo'l kiradi, yo'l kiradi. Yo'l kiragi, to'g'ri. Olib chiqavering, Asadbek. Mollar ko'p hali bu yerda, 20 ming topibmiz. Jamolning bolasi buqachasida. Bolasi buqacha, ha? Suti ham bu borda ancha. Jamoldan hazildan tashqari 15 ta sutiga beraman. 15 ta sutiga. 15 ta sutiga. Bola Uchinchi buqacha. bolasi buqacha. Bitta kelishtirib aytib qo'ying. 35 million. Yana kelishtiring. Ya endi Jamoldan o'ziga 34 million. Tushmaysizmi? 34 million. Xo'p, deng endi Ye, buyog'ini ham bu narsaga 33 ga endi bo'lsa uyat bo'lib ketadi-da bu. Uyat. Sizdan uyat yo'q u. Uyat qolmadi. Uyat qolmadi. Saydolaga ham o'tkazib yuborsiz o'sha uyatni bor. Yo'q. Rostdan ham man o'sha kuni aytdim, man bizda uyat yo'q dedi. O'zingizda ayb deydi-yu. Yo'q, ustoz O'zingiz shogird. mana shu qo'ng'iroqchani chaldingiz deysiz. Ha. Shunaqa bo'ldimi? O'sha kuni bunaqa dedi-da. Olib kiring, olib kiring. Ey, Jamol dedi. Oqiljon, olib kiring, olib kiring. 32. E, to'g'risini ayting, 34 bo'ldi Jamoliddin. Savdosi Unaqa bor. qilmang. Sotishga qo'yasizmi o'zi? Biz ham yashaydik. Biz ham yashaydik. 33,5 qiling aka, aytyapman. O'xshamay Ketdi aka. Bugun martlar mol olib, martlar mol sotadi aka. Shunaqa kunmi? Shunaqa kun. Tug'ilgan kuni. Tug'ilgan kuningiz. Surxondaryodan mehmon kelgan. Bugun vizitni yomoni ketyapti. Vizitni ham enasini qo'ymay ham qoqa deydi, orasi bor. Vizit bolasi buqacha buni, urg'och emas. Urg'och shekilli. Buqacha. Yo'q. Aldiydi deb o'ylaysizmi? Aldiydi deb o'ylaysizmi? Mana uni qarang endi, sigirni qarang. Ay, aka. Aka, men qaysi birini olishni bilmayapman. Mana uni qarang. Aka, mana. O qarang, sigirni qarang. Jamolni bu ham 34. Ana narx. 33 ana. Bo'ldi 33. 10 ta sutga. 12 ta sutga. Bolasi urg'och ekan. Bolasi urg'och. Gap yo'q. Videoga olaverib borib, tillam o'rga deyapti. Bor, jahlan. Og'iz yopishib qoladi, ha? Ha, vashchata. O'zi Yam bo'lmaydi, qizib 40 minut. ketyapti, portlab bor. 40 minut aldashingiz bor. Ha, qarang. Yo'q, 32 qanday? Kim o'rgatadi sizlarga bunaqa qilib narxni tushirib? 30 cha. Bo'ldi 32 bo'lsa 32. Bo'ladimi? Sizdaqa marta yo'q aka. Oxiri ko'ndirdik. Ha, qarang, oxiri. Surxondaryo 32 million. Aka, ey joningiz sog' bo'lsin. Ey. 32 mi? 32 mi? Bo'ldi Ha, 32. bo'ldi. Yo'q, hazillashib aytmayman man. To'ppa to'g'ri. Bo'ldi 32 bo'lsa 32. Kimga nasib bo'lsa-da endi. Ha, Ammo qarang, lekin sigirni mol qarang. arziydi-da 32. Ya, u riskisini ham qarang, endi bosh chiqaring. Mana shu yerda kim olsa ham mana shu 32 deyapti aka, qarang. 32 million. Siz olsangiz sizga ketadi mana shu. Barakani ham olib beraveraman. Ya Surxondaryo. Baraka Navoiy. odamlar o'ylaydi ekan, baraka bo'lgan sigirlar arzon aytib yuboradi o'shaning uchun. Yo'q, Mana unaqa baraka bo'lgan realni savdo qilib beraveramiz. Mana qarang. Jamolni buni Eston deydimi, nima deydi buni? Bu shvedda. Jersiga o'xshagan shved. Jersi. Ko'zlari piska mana buni qarang. Ko'zlari piska. Lekin Yo'q, 12 ta suti ham piska qilyapti, lekin bor haqiqatdan ham bor. Puli ham qancha? Ya puli Men boqma. aytmaydi endi shuni. 33 buni. Ana narx. Ana narx qo'yish. Mana bunaqa bo'ladi. Haqiqiy dalani changini chiqarib yuboradi bu sigir. Bitta kelishtirib qo'ying Alisher aka. 32 million. O'zi 32 aytyapsiz. Shunaqa dedimmi? Ha, boshida 32 dedi. Ko'zingizni qisasiz, ey. Men ko'ryapman bu yog'iga. 33 dedim-ku. Bilmadim aka. Bo'ldi 32 mi? Bilmasam endi. 31 bo'ldi. 31 ana, ey. Bo'ldi. Tindirib yuborasiz aka. Qayerdan topadi bunaqa Kuyib siz? ketdi. 31 million so'm. Hech qayerda yo'q narxlari, qarang. O'shancha sotilgan. Ne menda bunaqa qilasiz? Siz podvaldan chiqaveradi o'zi tagi. Trendda, Ko'p-da, ha? tagi ko'p sizda. Trendda. Trenddasiz. Nima kam sotish bo'yicha? Nechta? 20 ta mol chiqarsangiz, ertasiga yo'q. Yo'q. Keyingi videogacha yo'q-da, xullas. Yo'q. 32 millionmi? 3 kunda tozalab tashlaydi. 32 millionmi? 31 aka. 31 deymi? Bitta yarimta moldan ziyon qilsangiz ham mayli. Yozildimi уже? Ha, aka. Rostdan ham. Siz bitta gapirasiz, aka. Uzmaysa 31 million so'm. Bitta gapirasiz, bo'ldi, Ketdi tamom. 31 Kami ham bor. 31. Kami bor. Endi molni qarang. Ya dahshat aka. Sifati zo'r aka. To'nini tozaligini qarang. To'nini. 20 kundan keyin toshma tosh kelsa nima bo'ladi? U Jamoliddin 20 kundan keyin toshma. 20 kunda odam nima bo'lyapti? Ha, qarang. Jamoliddin. Avvalambor hech kimga moliga hech narsa Endi u qilmasin. gap emasda Jamoliddin. Ha, Endi 20 unaqalar ham kun, chiqyapti bori. O'sha bir haftadan keyin Ha. peshanadan-da. Jamoliddin bu o'zimiz nima qarangda, mani uyimda mana ko'ryapti. Hammasi sog'lom. Qarang, mana shu mol sog'lom turibdi. Oradan 18 kun o'tyapti. Ровно 18 kundan keyin anaqa nima qanaqa kasallik edi u? Ha, maymunchechak. Maymunchechak toshyapti-da. Alisher aka aybdor bo'ladimi? Kim aybdor bo'ladi bu yerda? O'zi aybdor bo'ladi. Endi havodan kelayotgan narsaga kim javob bera oladi? Hech kim. Men yana ham aytaman. Havodan kelgan kasallikka men javob bermayman. 4 yilini sog'lomlikka Endi peshanada Kishiga, aka, menga qarang, peshanada uni davolash kerak uni. Uni mol kasal bo'ldi deb o'tiramiz. Jamoliddin 3-bolasi 15 ta suti bor. 36 million so'm. Endi qochirib yubordingiz aka. 35 million so'm. 4 qiling aka. Ya 4 Zo'r bo'ladi o'shanda. Oluvchi ham o'rinmay oladi-da, zo'r sigir oladi degan. Bo'ldi 34 million. 34 millionga kami bor. Kami bor. Bugun Asadbek Shetaliga savdo qattiq ketyapti lekin. Bular Mana shu Asadbek bor joyda borib gullar yashnab ketaveradi. Ha, 34 million so'm. 34 ga. Lekin sindirishga bo'lyapti Jamoliddin bugun qattiq bo'lyapti. Qattiq bo'lyapti. 34 million so'm 15 ta sutiga. Mehnatingizni ro'yobga chiqaringda. Конечно. Olib kelib sotyapsiz. Endi o'sha 4 ta sigir qolgandami? Yo'q. O'ldirib qo'ying. Qo'lni eslab turaman men. Jamoliddin birinchi qorin. Aha. Bo'lsa 1-2 yurak. Bolasi bu qachon? Bolasi urg'ochi, semental. Urg'ochimi? 12 ta sut beryapti. Aha. Bitta kelishtirib qo'ying. 34 million. Qarang, hamma bolasi buqachasiga qiziqadi. Urg'ochi bo'lgani yaxshi emasmi? Hozir mana shu sigir ham birinchi qorini mana. Buqaga o'xshab yem yedirmaganda shunga. Ana işte dalani mollari. Lekin qarang, 34 millionda shu ham. 34 million. Ha, buqani yedirguncha 15 million yedirib yuboradi-yu. Yedirib yuboradi. 10 millionga olar ekan. Uni yeb qo'yadi Jamoliddin. O'shani aytaman. O'zini o'zi yeb qo'yadi. Ha, bu dalada yurib tug'ib beradi. Jamoliddin 34 million so'm. Mana shu ham 34 million bo'lgan. Bu ham mashina buzoq bo'lgan, urg'ochi bo'lgan. Buzoq bo'lgan. Buzoqcha bo'lgan yoshligida. Boring 33 million bo'ldi. 33 million bo'lyapti mana. Bo'ldi, ketdi. Urg'ochi bo'lsa, naborot talashib olish kerak. Talashib olish. Naborotiga bo'lish kerak o'zi. Hayda kir, 34 million. 33 million. 33. Adashib ketyapman sizga o'xshab. Lekin o'tgan safar ham Saidolo bilan rosa kelishib savdo qildik. Yo'q a? Saidolo qattiq olib boradi u. Ikkalanglar u bo'lmadi lang. Lekin endi aka obunachi. Obunachi. Aka deydi. Jamolni mana uni qarang, go'zalini qarang. 15 ta suti bor Jamoliddin. Aha. Buni ham 12 taga beramiz. 3-bolasi. Kel yo'q. Omad chiroyli sigir ekan. 35 million. Ye, bo'lmabdi aka. 34 million. Kelishtiring. Nima deydi Jamol? Boring 33 million bo'ldi bu. Bo'ladi aka. Savdosi bor, qoziqlar uzun. Sifatli sigir. Rangi ham qalbinglar kabi oppoq deydi-yu. Ola qora ekanda bu. Ola qorada Jamol. Ola qora. 33 million kami bor. Bo'ldi aka. Endi bundan ortiq bo'lmasa kerak Jamolda. Aka zo'r. Endi narxlar ham qimmatlab qoldi-da. Narxlar ham qimmatlab qoldi. Narxlar ham baland. Lekinchi mana mollarni savdo qilish bo'yicha Samarqandga yetadigani bo'lmayapti lekin. Savdo qattiq ketyapti, ha? Savdo qattiq ketyapti aka. Keling aka. Keling, kelavering, kelavering. Kiravering. Kiravering, kiravering. Ali tog'am kelibdi-yu. Ha, siz soat ketdingizmi? Yo, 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 Ha, bular siz endi boshqa, bular kelyapsiz. boshqa. Kelavering, kelavering. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, shuni Kelavering. 2 minut. Sizni olmay qo'yay videoga, yopib beraymi? Ha, bo'ldi. Samarqanddanmidi? Farg'ona, Yo'q, Farg'ona, vodiydan kecha ketdi kecha ekan. gaplashdik. Jamoliddin birinchi qoringa. Tabiiy to'qol, To'qolidan. tabiiy to'qol. Tabiiy to'qol. Ha. 32 million. Vodiyda qanaqa narxlar mana shunaqa narx? Ha, keyin aka, bo'ldi. 32 million. Kelishtirib qo'ying aka. Nima dey endi? Endi to'qol ekanda bu. Ular shox qo'ysa qimmat Shoxi bilan bo'ladi. qimmatda mol aka. Ha. Biz adashib olib qo'yibmiz, adasini. Bo'ldi, 31 bo'ldi, bitta shoxi yo'qligiga bor. Bo'ladimi? Kesh. Shoxi bor. Bu shoxi birinchi bor ekan. qorin-ku bu, Ha, birinchi qorin, yo'q, Jamoliddin. Gap yo'q, gap. Bo'najin. To'ldirib qo'yingiz Ya oldi. dahshat, dahshat. Borib tizimlasin bo'ladi. Yana Oqiljonda ham voy. Istalmadan ko'kat ko'kalar chiqdi deydi. Ne uka deydi? E uka. Ha uka. Oqiljon 30 mi? Mana shu portlataman. mana shu ukam Bitta bilan. portlatadi shu bilan. Bitta yondiradi, hamma yoqda yondirib qo'ya oladi. Ha qarang. Kabi ham bormi Oqiljon? Ya kam. Gap yo'q, gap yo'q. Ammo molni arqalari boshqacha mol. Kami ham bormiz. 7 juda 30 desa mana deb Boshqacha. 30 berib qo'ymasa kerak, to'g'rimi? Boshqacha. ham bormidi mana Urg'ochi. Urg'ochi. Ey gap yo'q. Voy, Oqiljon endi tilga kirdi. Endi tilga Ertalabdan bir gaplar Turdi endi. Yutib boshlagandan bir kutdim shu anaqa voqeani. Bor. Shu oxirida bular Oxirida sezdi ularga. Kutyapti jahon. 30 ta buzoq 30 marta olib olib kirishi. Ha, gap yo'q. Ha qarang. Yamoni ikkinchi bolasiga. Buqacha. Molni qarang. Yo, urg'ochi. Urg'ochimi? Yo, buqacha, urg'ochi ekan. Urg'ochi. 15 ta sutga olaversin Jamolni. Oyog'ini bosdi, qara bola. Ey, Ur molni. Ha, joning sog' bo'lsin. Jamoliddin, Ha, o'shanga chalib qoldik. Aha. 36 bilan. Ana. Hoji aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamaysiz? Qalay? Sen so'rashib berak. Aka, sog'lik yaxshi. Tortmaysiz. Charchamay kelib Chalg'itmanda. Yaxshimisiz? O'zi yaxshi. Sizni chalib Gaplar ham qoldik. chala bo'lib ketyapti oxir payt bor. Gapiraymi, gapirmaymi? 36 bilan Jamol. Uyqu chala bo'lganmi? Uyqu chala bo'lgan. Ya, baland aka 36 ga bu. Bu 35 bilan. 34 qo'yib yuboring aka. Ketdi 34. Ana, вообще endi. Yo'q, oxirida уже Bu bola bor. Chaltiyapti bular. Oxiridagi Uchinchi bolasi. Yo 2, yo 2 dedikmi, 3mi? 3 xo'rozni dedik, yo 3. zo'ri oxirida Uni kaltak adashibman. qiladi. Ha? Bu birinchi narigi, bu uchinchi. Bo'ldi, aka. 34 million. Oqiljonning gapi gap. Bitta ikkita sigirlarni. Shuni ochib yuborsinmi shu yerda? Ya, Yo, ochib yuborsin. endi bir dona sigir shuni Yo'q, ochasiz. akam hoji aka ko'ryapsiz, so'raganlarga ha. aytyapman. Hammasi ochmanlar. Ha, bag' aytganiga ham ha, bo'ldi. Nima dedingiz hozir? Qarang, onlayn savdo aka. Yo, nechi pul dedik? O'zim ham 34. Oxirida Hamma yoq payhon qilib yubordi. Surxondaryo. Qarang, qarang. Mon qoldi. Jamoliddin, 25 ta suti bor, 20 taga beramiz. Dahshat, u bolani turishini qarang. Bolani turishini qarang. Ana, Sizga bu qarayapti. boshqacha. Nima ekan, kim ekan deyapti. Voy, voy. Qarab 20 debdi Jamoliddinga Oqiljon bolasini. oldiroqqa yurgin, oldiroqqa yurgin. Qancha aka? Bunga erkalanmang. Bunga 50 50 erkalanmang. yo'q. Ye, emgizib qo'yavering. Emiz qo'y. Ey Jamoliddin, O. 50 50 yo'q. Ha. 45 ham yo'q. 40 ham yo'qmi? Sep qo'ying, marta sep. 43 bilan. Ya, kelishsin aka, kelishsin. 42 bilan. Ertalab boshlaganimda aytdingiz 40 bor dedingiz. Ya 42 bor dedingiz. 42 dedim. 42 bor dedingiz, to'g'ri. Ho, 42 bo'ldi bo'lmasa. Ana sutini nechilar. Olanimi? 15 taga olavering, shirin. Alisher aka, yo, taqillatmay turing Oqiljon, nima? Asalbek. Bir minut ukajon. 43 bilan. 42. Yo'l 42 41. bo'lsa. Endi o'ldirib qo'ymang endi. Yog'i. Yurgizib 42 ko'rsatdi. sodasi ko'tar bolasini bitta yurgizgin. 41. Ammo 41 ga yo'q hech qayerda endi sizda. Voy, buzog'i tanaqa ekan. Tamom. 20 ta sut ham borda aka, shuni ham 20 hisobini ta olib qo'ying. sutini buyog'ini ham mo'ljal Osti ham qiling. bor ekan buni. Ey, Voy, ko'rmay turgan ekan menga. Oqiljon, shu to'xtab turing, to'xtab. Ana shu to'xtang, to'xtang. Mana shudan yurib ketingda, molni osti ko'rinsin. Mana qarang, mana qarang. Mana qarang. Mol katta mol bu. Jamoliddin bu qalin bir Voy, bob yuribdi. kichkina molga o'xshatibman-da. Ey, 45. O'shancha 42 deyotgandingizmi? Siz arqadan ham oling, Jamol. Qarang. Hali mana yonlaridan oling, arqadan ham oling. Buni qarang. Ya, yaxshi aka, osti zo'r. Bakini qarang. Sog' maza qilsin, Alisher aka. Mana yerda o'tiring. O'tirib olaylik, videoga charchab qoldim. Endi mana uni qarang sigirni. Ha, zo'r. 25 ta 20 taga beraman. 43 bilan dedingmi? 42. Bo'ldi 42. Savdosi bor. Savdosi bor. Oqiljon bitta yurgizib ko'rsatib, Yurgizib molni ko'rsat. Daryo aka boq, qarab turing. Bak O'sha qarab to'g'ri ketavering. Mana qarang. Vujudi bakda qarang. Mol tanax mol ekanda. Tiniq mol. 42 bilan. Bo'ldi, savdosi bor. Mana qarang. Qarang. Mol zo'r lekin, haqiqatdan zo'r mol ekan, ishonavering. Bu Oqtoy mol ekanda. 20 ta ustiga buzoq ham xudo xolasa o'tda ham go'zal sigir bo'ladi. Peshonasini qarang, chiroyli. Buzoq bor. Bu yoqqa qarab. Shunaqa zo'r sigir bo'lsin ertaga. Buzog'ini peshonasini bu yoqqa Bu qarab. ham bolamda yashayapti, qarang. Mana qarang. Urug'da o'zi. ham. Shirin to'y ekanda. Mana qarang. Voy joning sog' bo'lsin. Tilini chiqarib olgan qarang. Besh kunlik buzoq qarang. Voy, yomon shirin ekan. Bo'ldi, beylavering Oqiljon. Beylavering. Ye, Instagramga olamiz, to'xtab turing. Sizlardan olib qo'yavering aka. Mana akalar vodiydan kelishdi. Vodiy Farg'onadan ha. Farg'ona Rishtonmi? Bag'dodmi? Baraka bo'lib qolsa sizlar tarafdan. Haqiqatdan ham zo'r bor. Ammo lekin Surxondaryo. narxlar chiqarib, yo'q, sigir shved qancha qo'ydik? Mabodo shvedni olsangiz, mabododa endi. 29 bilan. 29 qo'yildi aka. O, shved bor, kush qaytarib turibdi. Juda chiroyli shved. Domla keyin nima qilamiz? Kechroq. Jamoliddin, Ha, voy aka. YouTube'da tugataveraylik. Bo'ldi, bo'ldi. Keyin kelishaveramiz hoji aka bilan, Bo'ldi. to'g'rimi? Buni Yo, aytganimiz YouTube chiqadi bo'lmaydi. aka. Endi dushmanimda. Yo, mana u dushmanda Dushman. o'zi. Hozir sizga YouTube'dan oldin baraka qilib qo'ysangiz qimmat sotib qo'yadi 1 million. Qimmat, 1 million qimmat sotaman. Ha, ko'rdingiz? O'zi 10 million tushyapmiz, onasini endi 1 million deysiz. Hazil. aka. Jamoliddin, 42 million. Ha? 42 million. 25 Savdosi ta, bor. 20 taga beramiz, savdosi bor. Bo'ldi. Mana u 30 Bugun narxlar zo'r aka. Zo'r. Maza qilishsin olib. Ha? Bunaqa imkonni qo'ldan bermasin. Sigir oladigan odam to'g'ri Ko'nglingiz keladi. to'ldimi? Aka zo'r. aka. Har doim ham shunaqa bo'ladi. Mehnatingizga rozi bo'ling. Siz Mana ham rozi Siz bo'ling. ham olib kelib osonlikcha bo'lmaydi. Ha. Hammasi. Yo, ani aytib ketaylik. Qaysini? 200 mingdan 10 ta odamga. Tushirib berasiz. Jamoliddin, tushiryapmiz-ku. Bo'ldi. Yo'q, yo'q, biror marta ko'rdingizmi? Hammasini tushiryapmiz. Bo'ldi. Mishiqda ham sotaverasiz. O'ldiring, shuni ham mana har narsani hozir reklama qilib ketaveradi buni ham bor. Kelaverasizlar akalar. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Sigir olishda akalar mana shu onlayn savdoda mana shu holatni ko'rsatib turadi. Tishini soqqanda tepmasligi, yeb ichini ko'rib olinglar. Buzoq ichib ketmaganligi. Hammasiga ko'rib olasizlar. 36 minut video olibmiz mana.